Ajratuvchi bo'lak. Yo'lning yonma-yon joylashgan qatnov qismlarini ajratuvchi relsiz transport vositalari va piyodalarning harakatlanishini yoki to'xtashi uchun mo'ljallanmagan alohida qismi. Ajratuvchi bo'lak qatnov qismidan baland bo'lgan qurilma bo'lib, chekkasi tosh, hoshiya bilan chegaralanadi. Ajratuvchi bo'lakni ko'kalamzorlashtirish yoki unda tramvay izlarini o'rnatish tez-tez uchrab turadi. Ajratuvchi bo'lakka joylashtirilgan tramvay izidan harakatlanish taqiqlanadi. Qarama-qarshi qatnov qismlarini ajratuvchi qo'shaloq yotiq chiziq bir uch ajratuvchi bo'lak hisoblanmaydi. Ajratuvchi bo'lak. Yo'lning yonma-yon joylashgan qatnov qismlarini ajratuvchi relsiz transport vositalari va piyodalarning harakatlanishini yoki to'xtashi uchun mo'ljallanmagan alohida qismi. Ajratuvchi bo'lak qatnov qismidan baland bo'lgan qurilma bo'lib, chekkasi tosh, hoshiya bilan chegaralanadi. Ajratuvchi bo'lakni ko'kalamzorlashtirish yoki unda tramvay izlarini o'rnatish tez-tez uchrab turadi. Ajratuvchi bo'lakka joylashtirilgan